Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Navo telekanali yana bir bor ikki tomon loyihasini sizga taqdim etadi. Qadrli muxlislar, qo'limda ko'rib turgan cholg'uingiz tanbur sozi. Bu juda qadimdan o'zbek xalqini chiroyli go'zal qo'shiqlarini mana shu tanbur orqali kuylab xonandalarimiz tinglovchilarga taqdim etishgan. Qo'lida cholg'usi bor, cholg'u chalishni biladigan xonandani xalqimiz azal-azaldan yaxshi ko'radi. Hurmatlaydi va albatta unga ko'proq e'tibor qaratadi. Xususan mana bu cholg'uda juda ham ko'plab san'atkorlarimiz o'z qo'shiqlarini taqdim etishgan va albatta muxlislar olqishiga e'tiboriga sazovor bo'lishgan. Keyinchalik ustoz san'atkor O'zbekiston xalq hofizi Faxriddin Umarov o'zbek qo'shiqchilik maktabiga tor cholg'usini olib kirganlar. Tor cholg'usi keng tarzda Xorazm qo'shiqchiligida, Qashqadaryo qo'shiqchiligida foydalaniladi. Bugun qo'limizga soz ko'tarib chiqqanimizdan maqsad mana bu juda ham chiroyli cholg'u istalgan sahnani bezab bera oladi va yana bir narsani aytmoqchimiz. Bugungi loyihamiz mehmonlari qo'llarida sozlari bilan tashrif buyurgan xonandalar hisoblanishadi. Biz mamnuniyat bilan ularni sizga tanishtiramiz. Bir tomonda Odiljon Abdurahmonov, bir tomonda ustozoda san'atkor Xurshid Murodov. Odiljon, Xurshidjon, loyihamizga xush kelibsiz. Mana bu sizlar bilan birga loyihamizga tashrif buyurgan usta Anvarga taalluqli tambur cholg'usi. Bu endi 2000-yildan so'ng yasalgan cholg'u ekan. Juda qadimgilari bor. Sizlarning qo'llaringizdagi cholg'u juda ham ko'p xalqlarda keng tarzda foydalaniladigan va xususan bizni qo'shiqchiligimizda ham sevib tinglaniladigan cholg'ulardan biri tor cholg'usi. Asli kelib chiqishi Azerbaycan, Eron tomonlariga borib taqaladi va hozirda bizda keng tarzda foydalaniladi. Deyarli o'zbek xalq cholg'ulari qatoridan joy olgan deb aytishimiz mumkin. Chunki bizni shunaqangi bir usta ijrochilarimiz borki, mana shu cholg'uni bir o'zbekona sayrata olishgan. To'g'rimi? Albatta. Bugun sizlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim va men ham sahna ortida turgan mana shu cholg'u bilan sahnaga chiqishni istadim. Chunki sahnada qanchalik ko'p qo'lida cholg'u tutgan inson bo'lsa, menimcha sahna shunchalik fayzli bo'lsa kerak. Albatta, men buni chalishni bilmayman. Loyihamizni tomosha qiladiganlar yaxshi bilishadi. Men Zarb zavqi loyihasida ham ishtirok etaman va biroz doira chalishdan xabarim bor, balki yaxshigina xabarim bordir. Bugun bajonidil sizlarni sozlaringizdan, ovozlaringizdan bahramand bo'lamiz va o'ylaymizki, teletomoshabinlarimizga bu jarayon yuqori kayfiyat va o'ziga xos onlarni taqdim etadi. Har ikkingiz nima desam ekan, o'sha ustozlarni ijro etgan qo'shiqlaridan, o'zingiz yaxshi ko'rgan taronalardan bugun guldasta tuzib tashrif buyurgansiz. Kimdan boshlaymiz? Ha, endi Odiljon ishora qilishlari bejiz emas, biz ustozoda deb e'lon qildik. Xurshid Murodov bugungi loyihamizni boshlab beradilar. Nega ustozoda? Qanday qilib bunday degan savollarga biz birozdan so'ng javob beramiz. Avval ijroni tinglang, istasangiz baho bering. Lekin har doimgidek aytib o'tamiz, ijrochilarimiz yosh, baho qo'yayotganda haddan tashqari qattiqqo'llikni oshirib yubormang. Qolaversa, yigitlarimiz bugun ilk marotaba mana bunday katta sahnada ishtirok etishyapti. Ularga biz teletomoshabinlar nomidan, ijodkorlarimiz nomidan muvaffaqiyat tilab qolamiz. Sozni joyiga o'rnatamiz. Va san'atkorlarimiz bugungi ishlarga kirishadilar. Ikki tomonda o'ziga xos ijrolar guvohi bo'lamiz. Xurshid Murodov boshlab beradilar. Marhamat. Jonim din adashganma muhabbat aylagan mahbub
canım din adaş yanman gamı külfet kes olgen mi rıbanım din adaş yanman Küngül ayı nasıl şirin kelamım dineyi adaş yanman Cahan ahu Osman çeşmi Kumarım din adaş yanman Hakikatli kadırdan mi Rıbanım din adaş yanman Kiminge aylamaz parva Fıranun ağlalar kılsam Kiminge aylamaz parva Beni başımge Terman boş olur ki Diyarım dine adaş yanman Vay o ki na
Kitarman bu brodarlar Çamanlı gunça sidik gül Uzavrım din adaş yanman Muhabbat aylagan mahbub Canım dine adaşkan Xurshidjon, icra menimcha muvaffaqiyatli chiqdi. Albatta, hayajon kuzatiladi. Bu siz iloji yo'q. Biz sizni ustozoda deb atadik. Bu haqida o'zingiz ayting, menimcha mana shunisi ma'qul bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbek san'ati muxlislari, haqiqiy jonli san'at shinavandalari. Avvalo sizga rahmat ko'rsatuvga qilingan taklif uchun. Ustozoda san'atkor deyilishiga sabab endi bu balamparvoz gapga o'xshab eshitilgani bilan o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Albatta, bu haqida siz ham o'zingiz ham ustozoda san'atkor bo'lganingiz uchun yaxshiroq. Bu haqida bilamiz albatta. Men bunday deyilishiga sabab o'sha O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Qashqadaryo bulbuli nomi bilan tanilgan Tojiddin Murodovni sulolalarining davomchisi hisoblanaman. Nevaralari bo'lasiz. Ukalarning o'g'illari bo'laman. Ha, mana shunday jiyan bo'lasiz. Juda ham yaxshi. Sharofiddin Murodovni biz yaxshi bilamiz, qo'shiq ixlosmandlari. Ularni san'atlaridan bahramand bo'lishgan, juda ham bir ashaddiy muxlislari bor desak bo'ladi. Siz ham ko'p yillar sozanda bo'lib faoliyat olib bordingiz. Mana endi vaqt soati kelib, biroz tajriba to'plangach, xonandalikka o'tdingiz. Bugun aytib o'tganimizdek, katta sahnaga ilk bor chiqib turibsiz. Butun O'zbekiston, O'rta Osiyo, boring ana hozir internet olamida butun dunyo bizni ko'ryapti. Biz sizga barcha nomidan ustoz Tojiddin Murodovni yo'llarini bir muvaffaqiyatli davom ettirishingizni tilakdoshimiz. Hakim desa, endi Tojiddin Murodovni izdoshi, shuni avlodi bo'lgandan keyin yaxshi aytadi-da degan bir ta'riflarga loyiq bo'lishingiz tarafdorimiz. Bugun siz bilan birgalikda loyihamizga juda ham shu kelishni xohlagan mehmonimiz tashrif buyurgan. Menimcha kelishni istaganlarning orasida eng ko'p xohlagan desam mubolag'a bo'lmasa kerak. Albatta, avvalo nasib qilgani bo'ladi. Odiljonni biz avvalo ijroga taklif etsak, ularning ijrolaridan bahramand bo'lsak, Odiljon mana aytganimizdek juda ham ko'p bori murojaat bo'lgan, bir nimalardir bo'lib qoladi, shu surilaveradi, keyingi surilaveradi. Mana nihoyat bugun ham siz bahona qolaversa, Valisher Yahyo ajoyib sizlarning do'stlaringiz, u ham xonanda. Uni bir tashabbusi bilan, ishtiroki bilan, yordami bilan desak ham to'g'ri bo'lsa kerak. Albatta mana shu tashrif amalga oshdi. Odil, siz o'sha niyatlaringizga yetdingiz. Biz hozir sizni ijroingizni Kitomon loyihasining barcha muxlislariga armug'on etamiz va sizga muvaffaqiyat tilab qolamiz. Marhamat. Nağurbetlerini çektim Çerhibi Abdülya destindim Tamam ya onum anım Oldu çün barba destindim Mıdam matemde buldum Bulmadım dil şal destindin Hemme abad buldi Bulmadım abad destindin Kime ne her kıyığa barsam Ağdı ter mende ağd destindin Thank you.
Küzümü okuyanlık mihrbanım diler diler dilemli kuvveti ruhiye revanım diler diler anasım ölsüm diler kendi canım diler diler ama abad buldu bulmadım abad destindi kime ana her kayığa varsam dağdıtır menden abad destindi. Çamanda bulbul bir hanımın mene aşiyorum yok. Misal çoğu zikveyi Ravna'dan herkes mekanım yok. Aziz'imden cüda buldum. Başımda sağya bağlım yok ey hemel abad oldu bulmadım abad destindim. Destindim bu alem halkı içre dilberi sen olmasın hiç kim. Çözüme hamdiyorum bulum yıllarda hayra olmasın hiç kim. Bu alem didesi gel tavrikiz tanılmasın hiç kim. Hemme abad oldu bulmadım abad destindim. Kimene her kayığa borsam dağdı tanır menden o destindim. İlahım ben geyit gör geymikir
şiiri mertlerini saadet vakti de başım kaçın ikbalı kevkemini ilahav sen itür himmet yulu de haste meşrebini hemme abad ol diye bulma diye abad destindi. Kimene her kıyığa barsam kaldı der men destindi. Adilcan mene ko'p bora o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali, telefon orqali suhbatlashdik. Hozir to'g'risi ortingizda o'tirib, sizni hayajoningiz menga ham o'tib ketyapti. Albatta bu ham xursandligimizdan, sizni mana shu joyga yetib kelishingizdan, mana shu sahnada qo'shiq kuylashingizdan. Birinchi ijro etgan asaringiz juda ham katta asar hisoblanadi deb bemalol ayta olamiz. Har holda ko'p hayajon bilan mana shu asardan boshlash qalay bo'ldi siz uchun? Avvalambor assalomu alaykum Kamoliddin aka. Tel tomoshabinlar, bizni kuzatib borayotgan ustozlarimiz, do'stlarimiz, qashqadaryoliklar, butun O'zbekiston xalqi. To'g'risini aytganda, Kamoliddin aka, men haqiqatan ham shu kursiga chiqish niyat qilgandim. O'zimga bir imtihon bo'ladi deb o'zimga o'zim bir yuragimga tugib qo'ygandim. Mana siz tufayli sizga rahmat deb qolaman. Mana shunday intilishlarimni ko'rdingiz va chaqirdingiz. Sizga kattakon rahmat. Endi men sizga ochig'ini aytaman, imtihon deyapsiz. Hayat a'zolari bilan juda yaxshi salomatlikka ega emasmiz-u, lekin imkon qadar sizga bugun yaxshi baho olib berishga harakat qilamiz. Birinchi navbatda o'sha hozir birinchi ijro etgan asaringiz uchun. Chunki unga qo'l urish uchun albatta yurak kerak. Mana shu haqida so'ragan edik. Qanday o'rgangansiz? Bu asarga keladigan bo'lsak, bu asar Xorazm suvora yo'llaridan Dastingdan suvora hisoblanadi. Ha. Shu bu bolaligimdan marhum ustozimiz, buyuk hofiz, O'zbekiston xalq artisti Otajon Xudoshukurovdan men eshitganman ustozimdan, Rahmatjon Qurbonov, shu Xorazm san'atini ustunlaridan shu qo'shiqni eshitib o'rgangan. O'rganib havas qilib, shularga intilib, havas qilib shu qo'shiqni aytaman deb shukr suvga baholi qudrat kelgandim. Mana endi mana shu loyiha yozuvini qayta-qayta tomosha qilib o'zingizni bemalol ustoz san'atkorlar o'rnida his qilishingiz mumkin va albatta biz niyat bildiramiz, takomillashish kerak, ishlash kerak. Mana shunday katta asarlarga murojaat etadigan ijrochi albatta qachondir hayajonini ham to'liq yengib oladi. Hozir esa hozirgi ijroga menimcha teletomoshabinlarimiz o'zlari bilib baho berishadi. Endi ustozlar haqida-ku biron nima demaymiz, chunki ular bir boshqacha qarashadi. O'zi asarni o'zi hali aytib o'tganimizdek murakkab. Shuning uchun juda ham qattiq baholab yuborishmaydi degan niyatdamiz. Odiljon, mana birinchi ijro o'tdi, siz ham ancha hayajonni yengib oldingiz. Biz ikkinchi ijro uchun sizni do'stingiz Xurshid Murodovni sahnani old qismiga yana bir bor taklif etamiz. Ularning ijrolaridan bahramand bo'lamiz. Xurshidjon, marhamat, nima tarona yangraydi? Hozir mana endi do'stim bilan birgalikda ijod qilamiz, fursatdan foydalanib aytib qo'ymoqchiman. Birgalikda o'sha Qashqadaryo vohasida xalqimizni shu san'atga bo'lgan chanqoqlarini qondirishga harakat qilib birgalikda faoliyat olib boramiz. Undan tashqari birgalikda yangi ochilgan prezidentimiz tashabbuslari bilan ochilgan namunali maqom ansamblida ham faoliyat yuritamiz. Endi do'stimga havas qilib, men ham tor bilan qo'limdan kelganicha marhum ustozimiz, buyuk tengsiz san'atkor Ortiq Otajonovni ijro dasturlaridan Ishqingda kuygan ashulasini aytib bermoqchiman. Albatta biz miriqib tinglaymiz va yana bir narsani endi maqtanib qo'yamiz albatta. O'zbekiston xalq artisti, umuman O'rta Osiyoda juda ham keng dovruq qozongan ijodkor Ortiq Otajonov asarlari to'lig'icha mualliflik huquqi himoyalanishi ostiga o'tyapti. Ya'niki istalgan joyda istalgan san'atkor bu qo'shiqni kuylab ketavermasin bu asarlari degan maqsadda mana shunday yo'l tutilyapti. Bugun Xurshidjon endi albatta ustozodi bo'lganlar uchun bugun sahnaga chiqishdan oldin albatta biz bilan maslahatlashgan holda shu narsani amalga oshirganmiz.
Ortiq Otajonovning farzandlari Zokir Otajonov ve nevaralari Kamron Otajonovga minnatdorlik bildiramiz. Mana shu qo'shiqni ijro etilishi uchun imkoniyat berishdi, ruxsat berishdi. Bu endi sizga bir o'ziga xos qanot bo'ladi degan niyatdamiz. Ustozlarning yo'llarini bersin. Marhamat, tinglaymiz. Ikki tomon loyihasida Xurshid Murodov kuylaydi. Ular dard bilmaslar, dunyo bilmaslar. Ishqing dayor ular, mendek kuymaslar. Ular dard bilmaslar, dunyo bilmaslar. Magar ish ilmini ming yil tutsalar ey, mandek yonolmaslar, mandek yonmaslar. Ishqingda kuygan men-ku men-menman, sarg'ayib so'lgan men ku men-menman, sarg'ayib so'lgan men ku men-menman. Uzoqlar ketmas yorim, bo'stoningdan hech. Bulutlar tarqamas osmoningdan hech. Bir qiyom boqmading ayvoningdan hech. Bo'y tarablar qadim Reyhaningdan hech. Ishqingda kuygan men-ku men-menman, sarg'ayib so'lgan men-ku men-menman. Ishqingda kuygan men-ku men-menman, sarg'ayib so'lgan men ku men-menman. Qanimlar xolimdan quvon eshlaylay, yorum yomonlarga inon eshlaylay. Qanimlar xolimdan
der ki Mecnun sımamış Leyla yaxşılar bu kanda zamanmış Leyla işqinda küygen men ku men sargayıp solgan men ku Can, kalay yük basmadın mı? Elbette ustazlar eslab uşana masuliyatı bilen salgına eğer kemçilikler bulgen müse avalan bar ustazını aile azalardan ustazımız Ulug'bek Atacanov Zakir Atacanovlardan uzur sorab kalayımız kemçilikler için ve bütün Uzbek halkıdan uzur sorayımız eğer kemçilikler müse. Bu hangisini deyimiz Tacuddin Muradov'ını ularının taranalarını bir kayırlardır biraz yetişmeye kalsa sizde doğrulab alış imkaniyeti bo'ladi. Şimdi bana bunda eserlerden elbette özge has muhlisler yan bar. Aytib o'tganingizdek Ulug'bek Otajonov o'sha tanovvar yo'liga olib icra etkenler zamonaviy musiqi sayqal ostida. Şimdi ustozlar ham o'sha vaqtida shogirdlarni qo'llab-quvvatlashgan. Sizni ham qo'llab-quvvatlash uchun mana shu qo'shiq ijrosiga ruxsat berildi aslida. O'ylaymizki, bu ishonch to'lig'icha vaqt soati kelib albatta oqlanadi. Bittada bexato ijro etish juda ham qiyin. Yana bir narsani aytmoqchimiz, ustoz tanburchi, sozanda, xonanda, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Toyir Asqar. Ularning bir yaxshi gaplari bor. Jonli shu xatolari bilan ham ba'zida chiroyli bo'ladi deb. Lekin imkon qadar xatolardan qochish kerak dedilar. Biz ham shuni aytamiz albatta ustozlarning nomidan. Xatolarni chetlab o'taverish sizlarga nasib qilsin. Biz Odil Abdurahmonovni yana bir bor ijro uchun taklif etamiz. Ularning ijrolaridan bahramand bo'lamiz. Bugun har ikki tomonda yosh ijodkorlarimiz, qadrli teletomoshabinlar, ularni ruhan bo'lsa-da, hayolan bo'lsa-da qo'llab-quvvatlab turishingizni so'raymiz. Ikki tomon loyihasi davom etadi. Odiljon Abdurahmonov kuylaydi. Marhamat.
Ağzım gövhelim ya yürür beni şeyde o dinler İltimasım sevgenim ya yürür beni şeyde o dinler Kurtanır ben Frenkide Göz yaşım değil Derya dinler Kurtanır ben Frenkide Göz yaşım değil Derya dinler Laula yüzmi güzelliğe or asir etti aklı hüsim canım ey geri gitmesem sağlığa aklı hoştan cüda dinler Gər yetməsəm, vəsəl gəy Aqlı əxşdən, cüda o dinlər Yit kəzibdi Başım kuysam Nam kuydular Mecnun diye Yar izge Başım kuysam Nam kuydular Mecnun diye İş bağıya Kirip mecnun Kıldı tazim O dinler Şahoyay Kirib Mecnun Kıldı tazim O dinler Odiljon, yana bir o'sha durdona asarlarimizdan birini ijro etdingiz. O'z vaqtida Otajon Xudoyshukurov kuylagan taronani
keyinchalik O'zbekiston xalq hofizi o'sha lirik yo'nalish bir boshlovchisi Faxriddin Umarov ham ijro etganlar. Endi u paytlar bir boshqacha davrlar bo'lgan. O'sha san'atkorlar bir-biriga ehtirom yuzasidan ham bir-birlarini qo'shiqlarini miriqib ijro etishgan. Har ikki san'atkorni ijrosiga nisbatan o'z muxlislari bor. Hozir siz ham bu asarni kuyladingiz. Menimcha ancha hayajon yengilgani hozir ko'rindi. Kayfiyat qanday? Kayfiyat a'lo darajada, ustozlarga havas qilgan holda shu iltimosim qo'shig'ini qo'limizdan kelganicha aytdik. Ha, aytdingiz. Albatta, boya aytib o'tdik, kamchiliklar endi o'sha kechirishadi. Biz shuni tarafdorimiz. Yana bir narsani so'ramoqchimiz. Mana Xurshidjon haqida bittada ma'lumotga ega bo'ldik. Sizni ham oilangiz haqida, umuman san'atga kirib kelishingiz haqida bir qisqacha ma'lumot olsak. Avvalambor san'atga kirib kelishim padar buzurgvorim ilohim oxiratlari obod bo'layotgan joylar jannat bo'lsin otajonim sababchi bo'lganlar. Bizning oilamiz san'atga shinamanda oila bo'lishgan, san'at shaydolari bo'lishgan. Shu otajonimlar, onajonimlar shu mani akalarim jamiki shu bizning sulolamiz mana shu san'atkor bo'lishimni ular xohlashgan. Sizni qo'llab-quvvatlashgan. Qo'llab-quvvatlashgan. Hozir shubhasiz bizni tomosha qilishyapti. Tomosha qilishyapti. Biz barchalariga minnatdorlik bildirib qolamiz ijodkorimiz nomidan va qolganini albatta o'zlari qoyilmaqom tarzda eplaydilar va barcha o'sha oila a'zolarini mana shu xatti-harakatlari tufayli yuzlarini yoriq qiladilar degan niyatdamiz. Nima dedingiz? Rahmat. Yana bir qo'shimcha qilmoqchimanki, men uchun qadrli bo'lgan inson alar amakim mana shu qarshi san'atkorligiga yetaklab borganlar shu insonni ko'maklari tufayli mana shu darajaga yetishganman. Mana shu joyga kelishimga ham amakimni hissalari katta. Ilohim amakimni ham oxiratlari obod bo'layotgan joylar jannat bo'lsin ilohim. Albatta, biz eng yaxshi, eng chiroyli niyatlarni qashqadaryolik muxlislarimiz, qashqadaryolik asl san'atimiz muxlislariga bugungi mehmonimiz Odiljon Abdurahmonov nomlaridan yetkazib qolamiz. Sabab ijodkorlarimiz hali yosh, albatta bugun ular orzu-havasga, o'ziga xos bir o'y-xayollarga to'la. Biz esa mana shu barcha-barchasi yaxshi suratda amalga oshishi tilakdoshimiz. Rahmat sizga ham. Xurshidjon Murodov sahnamizni oldiga chiqadilar va ularning navbatdagi ijrolari barcha teletomoshabinlarimiz uchun taqdim etiladi. Marhamat. Rasta rasta günler kuruyor ta
dardım biter. Gülşen içre koysan kadem bir bağırızın kuluşlaşıp asla asla yursama gerek. Sayırım uçun bustan uzaya. Hayrım için ustan uzayın gülzar uzayın. Kükke bağışım yetim gönlüm aldık usar külbem sarıyı koysan kadem bir bağır uzayın her kim kursa taksına uğurayım dil rabalik hop yaraşken dilda dil rabalik hop yaraşken dilda Qadirli teletomoshabinlar, mana yana bir chiroyli ijroni tingladik. Endi albatta ustozlar baho berishsa balki o'zgarar baho. Men chiroyli deyishimdan maqsad haddi harakat bor. O'sha ustozlarning yo'liga ergashish bor. Sozandalarimizga rahmat, ayniqsa mana tajriba baribir ko'rinib turadi. Bu sahnada shularni orasida o'tirganimizdan keyin ich-ichimizdan his qilamiz hammani hayajonini, imkoniyatlarini. Albatta tajribani hech narsaga almashtirib bo'lmaydi. Yana bir bor tambur chalib ijro etildi Xurshidjon. Bu ham bir ahamiyatli. O'sha cholg'ularni alishtirib chalib tursa, menimcha unisidan ham qo'l chiqib ketib qolmaydi, to'g'rimi? Xuddi shunday Kamoliddin aka. Men tambur soziga qiziqishimga asosiy sababchi yuqorida aytib o'tdingiz. O'zimni yoshligimdan shu 5-sinfdan Gler maktabiga kirganmizda, musiqa maktabiga, musiqa maktabiga kirganmiz. O'sha Sharofiddin akam olib kelganlar birgalikda shu tambur soziga qiziqqanman, o'sha kishini ko'rib havas qilib, shuning uchun o'rganib, hozirgi aytgan ashulam marhum ustozimiz akademik Yunus Rajabiyning yo'llarida juda ham muhim o'rin egallagan sozanda ustozimiz Faxriddin Sodiqov kuylari bilan Dildor o'zing taronasi edi. Ha, albatta bu qo'shiqni ham bungacha loyihamizda ijro etishgan. Sizning ijroingiz albatta qo'shimcha bo'ldi chiroyli tarzda. Biz niyat qilamiz mana shu kabi ko'p ashulalarni o'rganib o'z muxlislaringizga taqdim etib yuravering. Sizni boya aytib o'tdik do'st deb Odiljon Abdurahmonovni taklif etamiz. Mana bir pasda oxirgi ijroga yetib keldik. Siz 3 ta taronani o'zingiz uchun ajratilgan taronalarni ijro etib bo'ldingiz. Odiljon hozir yakka ijroni yakunlaydilar va o'ylaymizki, bugungi loyihadan barchani ko'ngli to'ladi. Odiljon Abdurahmonov kuylaydi, marhamat. Küladil kaş, küladil kaş tutarım. Küladil kaş, küladil kaş tutarım. Xumarım yaz,
yozxmorum, yozxmorum. Qalb sadosi bo'lib yangrab, qulumda yor aylanay. Tinglab avrom olsin sevgi yorim. Qalb sadosi bo'lib yangrab, qulumda yor aylanay. Tinglab avrom olsin sevgi yorim. Hamdamım bul uyku kaçken keçer. İntizarlık defter açken neçeler. Her perdede sal çağın yakın et yar yakın et. İslatur yar yurgen kuçalar yar aylanay. İslatur yar birge yurgen kuçalar. Kalp sadası bulup yengre, kulumda yar aylanay. Tinglab aram olsun sevgili yavrum. Dertleşürmen başın basıp küsmem. Yar kilgende çitten kalıyıp uçsime. Yar kitkende kulge alsam urtanip yar urtanip. Dert kesim bul nazanıpsin yok deme yar aylanay. Dil kesim bul nazanıpsin yok deme. Kalp sadası bulup yengre, kulumda yar aylanay. Tinglab avrom olsun sevgi yorim. Kalp sadası bulup yengre, kulumda yar aylanay. Tinglab avrom olsun sevgi yorim. Kuyladil kash, kuyladil kash. Odiljon, mana hamma hayajon yengildi, hamma ijrodan o'tdik va to'g'risi so'nggi asar men uchun anchayin kutilmagan bo'ldi. Chunki suvoradan boshlanib dutorimda tugashini bir tasavvur qilib olish ham juda qiyin. Qolaversa, kuyla dilkash dutorim qo'shig'i anchayin Toshkent Farg'ona yo'nalishiga yaqinroq. Adashmasam Saidjon Kalonov musiqasi, to'g'rimi? So'zlari ham juda chiroyli, o'sha san'atkorlarga mos san'atkor bob. Qolaversa juda ham eshitimli. Juda ham eshitimli. Yaxshi o'rganibsiz. Qolaversa o'sha sizning yo'nalishingizda ham yaxshi jarang sochar ekan. Hali yana ko'p o'rganib menimcha ijro etiladi. Bu asarga qanday murojaat qilgansiz? Bu asarga qiziqishimga sabab bo'lgan narsa
Xorazm sovara yo'llari eshitish barobarida Toshkent Farg'ona yo'nalishiga yaxshi, o'zim yaxshi ko'raman, ustozlar. E'tibor qaratasiz? E'tibor qarataman. Shu ustozlar Fattohxon Mamadaliyev, shu ko'p ustozlarimizni Mahmudjon Tojiboyev, endi bularni sonlari juda ustozlarimiz sonlari juda albatta juda ko'p. Hozir hozirroq hayajon bo'lyapti, ismimdan ko'tarilyapti. O'zimni san'at kollejiga o'qib yurgan davrlarimda ustozlarimni o'rganganman. Ochil aka Avazov, Yodgor bozori. Qolaversa mana shukr suvga birga Xurshidjon do'stim bilan kelganman. Do'stim aytganlarida birga hozir prezidentimiz tashabbuslari bilan yaqinda tashkil etildi. Tashkil etilgan namunali maqom ansambli do'stim bilan xonanda sifatida faoliyat olib boryapmiz. Faoliyat boshlangan. Faoliyat boshlangan. Do'stimdan bilmaganlarim do'stimdan o'rganaman. Shu xullas qiziqaman Toshkent Farg'ona yo'nalishiga befarq. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Qolaversa o'sha san'atkor o'zi uchun hamma yo'nalishni o'rganib qo'yaverish kerak. Ustoz san'atkorlardan biri Kamoliddin Rahimov o'sha vafotlaridan oldin aytgan ekanlar, endi yoshimiz ulug'lashib qoldi. Xorazm yo'ldan Feruz bilan Feruz 2 ni o'rgangan ekanman-u, lekin qolganlari ham bor ekan. Shularni o'rganishga imkoniyat bo'lmaganiga achinaman. Albatta inson yoshligida, kuch-quvvatga to'laligida barcha narsaga haddi harakat qilib qolish kerak. Menimcha yoshlikda o'rganilgani toshga bitiladi degan gap 1000% to'g'ri. Shuning uchun biz niyat qilamiz ko'p-ko'p narsalarni o'rganib, albatta tinglovchilarga taqdim etish nasib etsin. Mana endi Odiljon Xurshidjonni sizning yoningizga chorlaymiz. Ikki do'st deb aytdingiz. Xurshidjon ham xuddi shuni e'tirof ettilar. Ya'ni birgalikda kelib birgalikda harakat qilib mana sozandalar jamoasini yig'ib o'zi hech kim o'ylab ko'rmagan edi mana shunday bo'lishini taqdirimiz nasibamiz shunday ekan mana shu taqdir nasibi juda ham chiroyli ekanligidan mana shunday tarzda o'ziga xos chiroyli ijrolarni taqdim etayotganimizdan xursand bo'lishimiz kerak. Endi kelinglar bunday qilsak. Dasturimiz yakunida har doim ijrochilarga sahnani ishonib topshirib chiqib ketar edim. Bugun endi sizlardagi hayajonni hisobga olgan holda men sizlar bilan birga sahnada qolmoqchiman. Faqat bir sharti bilan. Mana shu qo'llaringizdagi sozni men olib turaman. Bu safar sozandalar jo'r bo'lishadi. Sizlar sozsiz birgalikda qo'shiq kuylaysizlar. Xurshidjondan so'raganimda Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali menga yozib yuborganlar dodamiz, ya'ni Tojiddin Murodov ijodlaridan Janonasan ashulasini aytmoqchimiz deb. Albatta ustozning bitta ashulalarini aytmasak, bugun menimcha Qashqadaryo ahli bizni kechirmasdi. Shuning uchun Qashqadaryo bulbuli deya e'tirof etilgan ijodkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkor Tojiddin Murodov ijodlaridan Janonasan qo'shig'i bugungi ikki tomon loyihasi ishtirokchilari tomonidan ijro etiladi. Janonasan qo'shig'ini Odiljon Abdurahmonov hamda Xurshid Murodovdan tinglaymiz. Marhamat. Dilbarım gül çehralar içra uzing yagonasan Dilbarım gül çehralar içra uzing yagonasan uncha ham janonasan buncha ma'shuqtahon buncha janonasan so'zlayin husning seni netil bilan tasvir etay
روزی آفتاب جمال اخشام دا آی دیگم سن کندوزی آفتاب جمال اخشام دا آی دیگم سن Ki sayara gel aslında aftam gemi ya ay gemi dünyalasın termulu vasinli dip başın gemi parvana min sen çey parvası yok kim kavşıda parvana sen çey parvası yok kim kavşıda parvana sen Kaçan kolilerden sazilar düşmesin. Bana şu çalgı sizlerge cüde yaraşıp durdu. Hazır ki yengiregen tarana ustaz icatkar Taciddin Muradov repertuarlardan, icatlardan cüdeyem kalbki yakın tarana hazır icra etilgeni menge başkaça tasar kıldı. Yani iki de avaz koşulgeni kolayırsa bana şu kebe yaşlarımız bana nevere şagirdler Endi Odiljon ham nevara shogirdlar qatorida bemalol aytishimiz mumkin. Avvalo mana shunday asarlarga murojaat qilishgani, an'anaviy ijrochiligimizni bayrog'ini yuqori ko'tarishgani menimcha teletomoshabinlarimizni ham qolaversa haqiqiy san'at shaydolarini ham xursand qilmasdan qolmaydi. Ha, bugun ijrolarda kamchiliklar kuzatildi. Ha, juda kuchli hayajon ostida ijro etildi taronalar. Zeroki Millionlab teletomoshabinlarimiz bilan birgalikda mana shu boshqalardan bir qadar balandlik hosil qilgan ushbu ikki tomon sahnasi istalgan ijodkorga olam-olam hayajon olib kelish bilan birga va albatta olam-olam ilhom ham olib keladi. Vaqti keladi yigitlarimiz his hayajonni yengib
Mana shunday katta-katta sahnalarda bundan da yaxshi taronalarni sizga taqdim etishadi. Agar biror kamchilikni kuzatgan bo'lsangiz, bugun ularni kechirib turing. Chunki ular hali yosh, ijodlari bundan ham gullab yashnashi tilakdoshimiz. Bir tomonda Odil Abdurahmonov, bir tomonda ustozoda deb aytganimiz o'ziga xos chiroyli, go'zal odoblari bilan, ijrolari bilan xuddi Odiljonga o'xshagan Xurshidjon Murodov sizga rahmat. Albatta Odiljon sizga ham rahmat. Barcha sozandalarimizga rahmat. Qadrli teletomoshabinlar sizga esa e'tiboringiz uchun rahmat deb qolamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Ikki tomon siz uchun eng yaxshilarini ilinishga harakat qiladi. Navo telekanalida yana ko'rishguncha salomat bo'ling.